texnikamiz ana bu yangi Buxoroga keltirilgan yangi traktor texnikasi. Bu Zubr ekan. Dobini ot kuchini ich ot kuchiga ega. Drava dosalar qada yuradi ha bu. Soatiga nechta rasxod qiladi? Soatiga 8 gram 900 gram. A bir soatdan nechi gekta? Ush. Dovoyini buni narxiga kelsak, narxlar nechi pul? Mana bunaqangi. Ush. Bu kredit qalay bo'ladi? 5% bularga aytsak, motobloklar nechi puldan aka? Bular qanaqa ishlab chiqarish zavodi qayerdan kelgan bu? Aha, bir dona 200 kilo yukni bemalol olib biladi. Bu mana qishloq xo'jaligida foydalanadigan. Endi sezoni boshlandi deb o'ylayman. O'tiradigan, ha? O'tiradigan kasilka. Xo'sh, aka, bu bitona mishalka narxi nima o'zi nechi pul? Mana zo'g'nachilar sizlarga ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, bu nechi pul aka? Super. Turkiyadan keltirilgan bu. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bek Buxoro kanali obunachilari, sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz bo'ladi Buxoro viloyati Galaosiyo shahridan qishloq xo'jaligida ishlatiladigan qishloq xo'jalik texnikalari haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Narx-navosi, qanaqa texnikalar bor, mana bunaqangi o'zi yangi kelgan traktorlarimiz bor, Zubr. Sizlarni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu Buxoroda bor yangi kelgan traktorlar. Birinchi bor shu Galaosiyo shahriga keldi. Shular haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Videomiz yoqsa bittadan like tugmasini bosasizlar. Mehnatimizni qadrlash uchun podchasa tugmasini bosishni unutmaysizlar. Qani biz videorolikni boshladik. Manzilni ko'rsatib o'tamiz. Buxoro viloyati Galaosiyo shahrining markazi Aslavnoy yo'l trassasi. Mana ko'rsatib o'tingizda. Videorolikimizni boshladik. Like bilan, podchasa bilan qo'llab-quvvatlab turasiz. Aziz obunachilar, ilk texnikamiz ana bu yangi Buxoroga keltirilgan yangi traktor texnikasi. Bu Zubr ekan. Dobini ot kuchini ich ot kuchiga ega. 17 ot kuchi. 17 ot kuchiga ega. Motori nechta poroshnidan iborat? Bitta poroshni katta qo'yilgan. Kapotini ochib beradimi tovushini? Albatta. Mana. Mana bu traktorimizni motor qismi, mana motor chasti. Suv bilan sovutiladi, ha? Katta mashinalarnikida mana dinam, starterlari, akkumulyatorlari hammasi. Vaqt vadim nima qilish zeyn ya? Gidravlika rul. Ha, rullari ham gidravlika, ha? Orqa mana bu silindrlar ko'tarib tushadi. Aha. Hamma qulayliklari bor. Ha. Xo'sh, mana texnikamiz sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Obzorini qilamiz bu texnikani, chunki bu Buxoroda ilk bor, hatto yangi kelgan. Olib boshqa joyga kelmagan. Sizlarga keldi birinchi marta. Shu yo'ldan o'tganda ko'rdim. Mana oldak rezinalari ham mana tishlik rezinalardan. Ramasi shvellerdan ekan, ha, to'g'ri. Shveller. Rama shveller. Pered nima o'zi profil ekan. Xo'sh, rulovoy tiyagalari bor. Mana bunaqangi remenlar bor, mana. Orqasi ham bunaqangi mana traktorni rezinasidan ekan. Tog'imni zapchaslari topiladimi? Hammasi. Zapchaslari topiladi, ha? Sizlardan bemalol xarid qilish mumkin. O'zlaringizga bormi yo topib bo'ladimi vobshetda? O'zlaringizga ham kelyapti, ha, endi yaqinda. Xo'sh, mana silindrchasi. Texnikamizning silindri, orqani ko'tarib tushiradigan. Mana ishlatadigan zanjirlik. Bu richagmi, to'g'ri? Ko'tarib shu frezani ishga tushiruvchi. Ha, bu buni frezasini ishga tushiruvchi texnik moslama. Bu yerda yurishga moslashgan platformer stop hamma narsalari bo'ldi. Aha, zadni vits faralari bu. Aha. Gidrobat dosalar qada yuradi bu. Soatiga nechta rasxod qiladi? 800 gram 900. Soatiga? Soatiga 800 gram 900 gram. A bir soatdan nechi gekta nechi sotiqni haydash qobiliyatiga ega? Bu motorlardan chaqqonroq ham sekin ham katta объёмni oladi. Aha, katta объёмni oladi, chaqqonroq qolgan motobloklarga. To'g'ri, shuni Porsche'ni bitta Porsche'ni, ha? Bitta Porsche. Diametri katta bo'lsa kerakda. Katta diametri katta ekan. Xo'sh, mana texnikamizni mana bu yer hayt. To'g'ri, shu bilan haydaydi texnik yerni. Puligi ham bor. Puligi ham bor. Nimasiga? Komplektiga. Prinsip varona tortadi deb platformada. O'tiradigan moslamani ham qurib beradi. Ha, o'tiradigan moslamani ham o'rnatib beradi bunga. Beradi.
Qo'yish, mana bunaqangi, mana stop, mana stopi, poворотниклари. Qo'yish, inchi deyladim bu. Ha, inchi mana. Inchi, richaklar mana. Mana. Mana tushyapti, to'g'imiz. Rozdavat sayzini ko'taradi. Ha, bemalol ko'taradi. Qo'yish, bu yon tomonlariga o'tsak, rezina, mana pedallari, gaz, ikkita kali nima kolosni qotiradigan to'g'rimiz? Lentali mufta. Skors, to'rtta skorsi bor. Ha, skors. Bitta orqaga ikkita, uchta oldakka. Ha. Panijini peredashasi ham bor. Ha, paniji bor, ha. Panijini peredashalari ham bor. Aha. Qulaylik zo'r ekan. Xo'sh. Mana, rulovoy tegala. Zubr. Glushchilari nerjavekadan ekan. Xo'sh. To'g'ini buni narxiga kelsak, narxlar nech pul? Mana bunaqangi nimalar? U faralar o'rnatib qo'yilgan. Narx nima bo'lsa, nech pul bo'lsa-endi? 32 million. 32 million kelishiladi-da? Kelishiladi. Savdosi bor. Xo'sh. Bu kredit qanday bo'ladi? 15% ga kreditga chiqarib beriladi. Oyiga nech pul to'lanadi? 3 yil mobaynida taqsim qilib tashlanadi. Aha. Ha, 3 yil mobaynida to'lanadi. Xo'sh. Mana, aziz obunachilar, naqd pul bilan kelishsa, lekin kelishtirib berasizlar, narxidan o'tib beriladi. Yana qo'shimcha nimalari bu, agatlari bu. Aha. Juyat ortadigan, 2 pal kelib o'tganlik juyat ortadigan bu, aylanma pulublari ham qo'shib beriladi agar kelishilgan holatga. Aylanma pulublari ham qo'shib beriladi, juyat ortadigan aylanma pulublar naqd emas. Prinsiplari ham bor. Prinsip ham bormi? Telishkasi ham bor, ha? Qo'yish, buni otkichni necha dedilar? 17 otkichi. O'ylayman, sizlarga manzur bo'ldi. Ekranda telefon nomerlar chiqib turadi. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, bemalol ma'lumot olasizlar. Adresni yana bir bor tushuntirib o'taman. Adres mana Galavosiyo shahrining markazi. Katta trassa, yo'l. Qo'ysh aka, bu endi motobloglarga o'tsak, motobloglar nechi puldan aka? Bular qanaqa ishlab chiqarish zavodi qayerdan kelgan bu? Salarka motor bo'ladi. 16 kuchlisi bor, 12 ot kuchlisi bor. Bu... Ya'ni 186 Porsche va 188 Porsche deydi. Aha. Dizelli motorliklari bular. Bular narxi farqi 300 300 mingga farq qiladi, farqi. 300 mingga farq qiladi? Farq qiladi. Ha. Narxiga kelsak, 10 million so'mga, 10 million 300 ming so'mga to'g'ri keladi. Aha, 10 million, 10 million 300 mingga farq qiladi, ot kuchiga qarab. Qo'yish. Bu ham o'zining statori bor, akkumulyatori bor bunga ham. Bunaqangi mana chiroqlar o'rnatib qo'yilgan, kechqurun ishlashga moslashtirilgan. Buni ham hamma komplektlari bor aka. Beriladi. Qo'yish. Narxi 10 million, 10 million 300 ming so'm. Yana kelishib beramiz. Aha. Keyin bu mototsiklimiz 3 kolos aka. Bu ham Vadim naqlajdini ekan. Naqlajdini, panijni korobkalik deydi. Aha. 5 bosqichda o'sha skorostli nimalik, skorostlik. Xo'sh. Xo'sh. Buni ham panijni pavishini deydi. Shunaqa skorostlar ham bor. Yuk obyomi kelsak, 1 tonna 200 kilo yoki yuk ko'tarish imkoniyatiga ega. Aha, 1 tonna 200 kilo yukni bemalol olib biladi. Xo'sh. Mana bunaqangi dugalar bor bunga. Motor quvvati 175 obyomlik. Aha, motor quvvati 175 obyomlik deyaptilar. Xo'sh, aka bunga gaz o'rnatib beradimi? Gaz o'rnatish ehtimoli bor balkim. Ha, olay. Sizlardan olgan mijozlar o'rnatgani yo'qmi? Eshitmabsizlarmi? Ha. Buni narxi nechi pul aka? 28,5 million. Xo'sh, kuzupi nechiga necha aka? Kuzupi 1.40 ga 2.20. 1.40 ga 2.20 kuzupni. Endi 1.40 uzunligi 2.20. Xo'sh, aka bu yoqda mana yana motobloglar bor. Bularni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Narx-navolari bilan tanishtiramiz, otkichlari hammasi bilan. Bu
Motoblogimiz qanaqa aka? Bu motoblogimiz nomi Vena motoblog deydi. Vena, mana. Original motoblog bu ham. Xo'sh, Vena har xil otkichli egalari bor. Masalan, 9 otkichli bu, 10 otkichlisi bor, 12 otkichlisi bor. Ya'ni 178 Porsche'li, 186 Porsche'li va 188 Porsche'li. Ha. Yo'qlaganki, buni ham salarkalik motorligi bu, benzinli motorligi bu. Munozi spesialni o'sha kirishkasi, o'sha nayani kapotini olib reklama qilyapmiz. O'sha original narsa mana bunday uy ko'zlarda sifatda. U naklinka bo'lmaydi. Aha, kompaniya o'zini nomi. Xo'sh, buni otkichi necha otkichiga ega? Buni otkichi 9 otkichiga ega. 9 otkichiga yoqilg'isi qanaqa? Yoqilg'isi salarka masalan. Salarka. Narxi necha pul? Narx 9.5 million. Narx 9.5 million naqd pulga kelishtiriladi. Beriladi. Xo'sh, avtokredit, kredit ham bo'ladi bularga aka. Kredit ham bo'ladi. Kredit. Kreditni bank bilan shartnoma bank bilan qilarlar. Shartnomani bizga beradi. Siz berasiz. Bankdan kredit olarlar. Bankdan kredit olarlar. Xo'sh, motoblog o'zi kreditga nima turadi-da, ha? O'zi zalogga turadi-da. Bas, shunday. Xo'sh, keyingi motoblogimiz aka. Keyingi motoblogimiz bu Everest deydi. Bu benzinli 5.6'li. 5.6'li Germaniya texnologiya deydi. Yo'q, rasxodlari, masalan, o'sha quvvati 15.6'li, 190 Porsche deydi buni. Aha. Rasxodiga kelsak, rasxodi 1 soatda nagruzkada ishlasa, yarim litr benzin sarf qiladi. Mana bu ya'ni hozirgi motoblogimiz bunga nisbatan kamroq salarkalik. Rasxodi kamroq. Rasxodi kamroq. 400-450 gram rasxod qiladi soatiga. Bu necha gram qiladi? Bu yarim litr. Yarim litr ham. Xo'sh, yoqilg'isi benzin dediz? Benzinli. Otkichi necha dediz bunga? 15 otkichi, 190 Porsche. 15 otkichi. Aka joydan zavod bo'ladi, akkumulyator bor. Akkumulyator stator bor. Aha, akkumulyator stator bor. Narx necha bo'ladi aka buni? Bu narxi 8.5 million. 8.5 million bu naqd pulga kelishtirib beriladi. Xo'sh. Ekranda telefon nomerlar chiqadi. Shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Bu ham kredit bo'ladi. Keyingi texnikamiz, aziz obunachilar, bu mana qishloq xo'jaligida foydalanadigan, endi sezoni boshlandi deb o'ylayman, o'tveradigan, ha aka? O'tveradigan kasilkamiz bu. O'tveradigan kasilka. Bug'doy, sholi, o't mahsulotlarini o'tveradigan kasilkamiz. Aha. Naqa? Motoblogi. Yer qaytaradi-hamda bu. Ha, bu yer qaytaradimi? Yana yer og'daradi-ham bu. Aha. Necha pul aka shu mana shu texnika necha pul? Buni uzunligi necha ana bu hozir nimasini? 120 jatka deydi. Jatkaning uzunligi eni 120. Jatkasini uzunligi 120 ekan. Xo'sh. Mana bu yerda rullar ham universal motoblog deydi. Tez universal deydi. Masalan mana. Ha, ruli. Ruli teskari. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Salarka motorligi, bu benzin motorligi bu. Aha. 800 ming so'm farq qiladi salarka bilan benzinni oralig'i. Ha. Summasi. Xo'sh. Buni 16 million 300 ming so'm, ya'ni kelishtirib beramiz. 16 million 300 ming so'm kelishtirib berasiz. Bu ham kredit bo'ladi aka. Kredit bo'ladi. Kompleyga o'sha freezer pichoqlari bilan nafasi. Aha. Xo'sh. Buni narxini mana bu yerdagi bor texnikalar narxini aytib o'tdilar akamiz. Hozir ichkariga kiramiz, ichkariga ham xo'sh, mikser bor ekan, pritsep bor ekan, sotiladigan mana bunaqangi, mana kasilka bor ekan, yana motoblog, mototsikllar bor, ichkaridan ko'rsatib o'tamiz. Qani, ketdik unda. Mana aziz obunachilar, sizlarga ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, bu nech pul aka? Bu spes kasilka deydi. Spes kasilka. Turishga mo'ljallangan texnikamiz bu. Aha. Xo'sh, buni benzinli motorligi bor. Salarka motorligi bu. Aha. Bu salarka motorlik, shu turbo glyster deydi. Eng baquvvati shu salarka motorligi. Zo'riqmaydi ham, o'sha mana vetkani pichoq ham bor. Buni eni 1.20 qo'sh qator deydi. Qo'sh qator. Qo'sh qator, eni 1.20 ga. Qatorlik, pasvetlarni ham o'rishga mo'ljallangan texnikamiz. Xo'p. Ana bu motorga kelsak, motori dizelli motor. 8 otkichli motor.
önətilir. Motor dizelinə 8-10 küçə. Hə, kim bunu işləş jarayanı, məsələn, bu differensial nə deyir? Differensial deyəni buruluş. Hə. Ləgə işlətlər deyəni differensial, özü karobkası differensial nömrələri var. Fa. Hayt gedir. Aha. Fa. Söz, yoqulğu salarkən bunu, aka? Yoqulğu salarkən 1 hektarğa, 1 hektarğa. Aha. 350 gram 300 yarım litre ya 350 gram nasıl satılır 1 saat ge 1 saat ge saat ge aga bu bilan bedani öre böyle ha bir günde bemal aynen şu beda bedaga moslaşsın çünkü ana vetkan pichoq borligi uchun bu vetkan pichoq endi qo'shilmaslik uchun ajratib olib ketadi da shuna agar vetkan pichoq bo'lmagan taqdirga ya'ni o'sha sholli bug'doy o'sa degan o'simliklarni urishga mo'ljallangan o'zbi ham uraverar o'sha o'zapoya Ha, qozap yana o'radi bu aka. Internetdan ko'rgan edim uni qozap yana o'radiganini. Xo'sh, bu narx navosi necha pul aka? Benzinligi narxi 15.5 million. Salarkalik narxi 16.5 million. Salarkalik dizelnisining narx navosi 16.5 million dedingizmi? 16.5 milyon bilan chiqadi debdi akamiz. Xuddi mana shu turish beriladi aka, dizelni bo'lsa ham, benzinlik bo'lsa ham xuddi mana shu turish. Xo'sh, bu jodu aka. Jodu. Gapiring, bu nimani maydalaydi? Universalni nimaqa deydi? O'tmaydalagi. Deku apparati. Aha. Deku apparatiga hamma biladi. Bu yerda o't mahsulotlarni maydalab beradi. Ana bu Donli mahsulotlarni yarma qilib beradi. Ha, bu yondan xashak, bu yondan donli mahsulotlar. Ha. Universal 3 bosqichli texnikamiz bor. Aha. Xo'sh. Bu yarma qilib beradimi? Endi misol bug'doyni makacha xoron tashlasangiz yarma qilib beradi, ha? Buni ishlash nimasi 220 volt tokga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Motorlar 220 voltga ishlaydi. Xo'sh, aka buni narx navosi nech pul? Buni narx navosi 3.5 million. Narx navosi 3.5 million ha. Kelishtiriladi. Kelishtirib beramiz. Narx navosi kelishtiriladi. Xo'sh, keyingi bu mata bu elektromototsikl haqida ham bir qisqacha ma'lumot berib o'ting, buni ham narx navosini bir ko'rsatib o'taylik. Buni ham hozir buni o'rab qo'ydimiz. Aha. Nima qilib quyoshga nima olish uchun dashlash. Orqasi bir kub bormi buni yo bir kuba yo'qmi? Bor, bir kub bor. Yukxonasi. Bir kub bor, bir kub. Bir kub ha. Amal zatırlar bor. Neç saat zarat ya koyuladı, neç kilometre yürüydü aka? 4 saat, 5 saat zarat ya koyulsa, 60 kilometre geçe. Yürüyordu. Hoş, bana. Bunu yiyem şu, şuna kocayla git. Numaksa, numaksa böyle de, haşak. Taşsa böyle de. Salam ola. Hayır ola. Aziz obunachilar, mana sizlarga bog'larda, teplitsalarda, daraxtlarga dori sepadigan moslama. Xo'sh, mana bunaqangi moslamalar o'zi bu korobkasiga turibdi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'sh, bu narx navosi nechi pul aka bu nimani? Buni narx navosi 1 million 50 ming so'mga chiqadi. Rubin degan texnikamiz, ana Rubin Euro Ariel degani bor. Aha. Bular hammasi benzin. Benzinda bilan ishlaydi. Xo'sh, bir zapravkasi necha litr nimani suvni oladi hajmiga? 25 litrgacha oladi. 25 metr hajm nimani oladi. Xo'sh, buni shlangi necha metrgacha uzunligi? Mana bu dori sepadigan shlangi. Yo'q, dori sepadigan shlangi o'zi 1 metrgacha beradi, shu orqada osib. Ha, bu orqaga osib yuriladigan bu. Ha, buni kattalaridan ham bor yana. Buni kattalaridan bu. Mana telefon nomerlar bu yerga ham bor. Bu pastdagi joduchi. Bu pastdagi bu makka stadion. Ha, sutani. Sutani don qiladigan. Dondan ayiradi. Dondan ayiradigan. Kasetkaga ayiradigan. Xo'sh, buni narx navosi necha pul? Narx navosi 2 million deyapmiz. 2 million kelishtirib beriladi. Xo'sh. Mana bunaqa kasetkalarimiz bor ana. Aha, bu o'tiradigan. Tremler, ha. Nasatkalik. Nasatkalik. Bular necha pul aka? Bular 850 ming so'm. 850 ming so'mdan bularni benzin. Benzin. Kafolati 3 oy. Kafolati 3 oy. Bu benzopilalarchi? Benzopilalar
kafolası 6 oy geçe verildi. Aha, bunların yokulgısı benzin. Bunların narkı 1 milyon 100, 1 milyon sömden, yani 1 milyonluk, yani 1 milyon 100 bin sömden. Aha. Hel razmerliği var. Hoş. Ana. Bu karçer şey? Bu karçerimiz 1 milyon 800 bin sömden. 1 milyon 800 bin sömden, hoş. Bu, şimdi kanayım, ben bu karçerle düşünmeyim. Karçer, Germanya teknoloji değildi ama. Aha. Teha firması, bril garanti verilir bu yani. Aha. Bu damaşlı karçerimiz bu. Aa, damaşlı. Üyde koyup işte tadıgan. Bana bu... Bu bana bu sabırat böyle degen coğduğumuz, yani coğduğumuz arkalarımız sabırat koptu. Ötüp göre degen şunu. Bu et... Kaşar ekmeği de ne degen? Coğdu. Deku mu? Deku. Öyle. Hoş, bu ne iş bulak ha? Bulan ne yaptı? 2 milyon 300 bin sonundan beri. 2 milyon 300 bin sonundan beri yapsız. Bu arka kaşar ekmeği kaçı koru, beyde, samo, hamasını mı aydılar? Kaşar ekmeği de ne degen? Ha, ha. Sülüşkiler degen. Aha. Hoş. Bu motosikletlerin narxi nima bo'lsa, bularni aytib o'tsangiz. Sizlarimizning narxi nima bo'lsa, 15 million so'm deyamiz, kelishtirib beramiz. 5 bosqichli sportli, o'sha sportlik, rasxodiga kelsak 3 litr rasxod qiladi. 100 km ga 3 litr rasxod qiladi. Bularni ishlab chiqarilgan nimasi qayer? Ishlab chiqarilgan narxi koreyski. Koreyami? Koreyski texnologiya. Xo'sh, aziz obunachilar, mana sizlarga bu yoqqa motobloglar bor. Bular motobloglar narxlari bilan aka bir tez tanishtirib o'tsangiz. Menimcha hammasi bir xil, bir ikkita qizildan boshqa. Mana bu Asiya Star'ligi. Asiya Star. Ko'chada aytib o'tdik. Aha. 10 millionga 10 million 300 ming so'm. Otkichiga qarab. 10 millionga 10 million 300 ming so'm. Aha. Mana aerobus. Aerobus. Aerobusda masalan mana sportlar masalan trostlik, yana bu yuzda bo'ladi. Xo'sh. Va 2 vomlik bo'ladi. Universal va oddiy vomlar to'plagan o'sha nimalar chiqib ketaveradi. Ha. O'rnatsa bo'lib ketaveradi masalan, o'tiveradigan. Vomi 2 ta ekanda sizlar. Necha pul buning narxi? Buning narxi 10 million 200 ming so'm. 10 million 200 ming so'm. 16 kishilik motoblok. 16 kishilik motoblok. Buchi? Mana bu universal deydi. Vema motoblok deya. Vena mı? Vema. Vema motoblokimiz. Bu original motoblok. Lardan biri bu. Ukrayna Kiyev zavodi. Ukrayna chiqadi. Ukraynaga ishlab chiqariladi. Ukraina Kiyev shahridan. Kiyev shahridan ishlab chiqariladigan motoblok original. Bu narxi o'zi nechta bo'ladi? Bu sertifikati ham bor buni. Bor. O'sha ikkalasini aka. Garantiya beriladi bularga. 1 yil garantiyasi bor ekan mana shu ikkalasini. Mana bu yerga 6 bosqichli sportlik bular. Aha. Qanday poyishining sportlari bor. Aha. Qo'shimcha ana zakka to'xta bo'ladi. Qo'yish. O'rnatish ham osonroq. Aha. Ham yer ag'daradi, ham o'tiveradi. Shunaqa moslamasi ham. Ha. Xo'sh, narx necha pul buni? Buni narxi 10.5 million. 10.5 million. 10.5 million kelishtiriladi. Ot kuchi nechta aka buni? Ot kuchi 9 ot kuchi bu. 9 ot kuchi, ha. 10 ot kuchligi bor, 12 ot kuchligi bor. Salarka motor. Aha. Bular o'z salarka motor ham bu. Salarka motor, benzinlilari ham bor. Benzinlilari ham. Bu ham shuna. Bu ham o'sha shuni nimasi? Xo'sh. Bularchi? Asiya Star. Asiya Star. 10 million, 10 million, 10 million 300. 10 million 300. Ot kuchi nechtaydi bular aka? Ot kuchi 10 ot kuchli 186 poshin. 12 ot kuchlisi bor, 188 poshin. Aka bu rossiyskiy kamami deyman. Rossiyskiy kama. Mana. Kama ko'zim tushdi shunga o'zana yig'ilmoqda. Bu nech pul aka? Bu kama motoblogimiz narxi 11 million so'm. 11 million so'm? 11 million so'm. Aha. Buni Rossiyani Rossiya Federatsiyasi deydi. Rossiyadan ishlab chiqariladi. Rossiyadan ishlab chiqariladi. Buni tikonlari, vazni, boshqa motobloklarga nisbatan og'irroq. Ha. Materiali qalin. Qalin mana bu ramalari. Aha. Sifatlilik darajasi ularga qaraganda yuqori buni, ha aka. Mana sifatlilik darajasi ularga qaraganda yuqori. Xo'sh, bular narxi o'zi necha pul aka? Yoqilg'isi necha nima? Bularni yoqilg'isi 400 50 gram soatiga rasxod qiladi. Aha. Azlar yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim, shu yerda kelganga. Mana original narsa may uy bezlari. Sizlarga chiqmasa, padelkasi naklinka bo'ladi. Ha. Bu aytib o'tmoqchi edim. Bu original. Ha. Original material. Yashillar ana, o'shunga yashillar ular. Mana yana bor sizlarga ular kamadan. Bor. Keltirilgan mana ochilmagan yashillarmi, sol
Xaridor kelsa, bemalol ochib, sabrat qilib yig'ib, Rossiyadan keltirilgan. Aha. Aha, Rossiyadan keltirilgan. Mana bu yoqda hamma jihozlari, mana shu yashiklarning ichiga, o'zi motoblokda o'zi mana shu korobkaning ichiga keladi. Hamma jihozlari shu motobloklarning ichiga bor. Xo'sh, aka ketdik bir ko'chaga hozir. Ana bular ham qanaqa endi? Bular ham assistarmi? Assistarlar. 1 million 1 million 300. O'tiradigan kasilka bular endi yig'iladi. Ham yer ag'daradi, ham o'tiradi shunaqa. Xususiyatga ega. Ha, kasilkani kasilka o'chib qo'yiladi-yu. Keyin nima? Motoblok o'zi bilan yer aydaladi, ha? Qo'yish. Hozir tashqariga yana keyingi nimalarimiz bor? Ikkinchi xona, ikkinchi naqamiz bor. O'shadan ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, aka bu beton mishalkaning narxi nechasi? Necha pul? Beton mishalkaning narxi 3 million so'm. 3 million so'm, ha. Buni abyomi tak. 170 talik deydi, 220 talikgacha bu. Aha. O'z bu 170 talik abyom. 180 talik abyom. 180 talik. Bu to'kda, aka. Elektr, ha, 220 volt. 220 volt ishlaydi. 2 yil garantiya bor, o'ziga yo'qdi. Mana. Garantiyasi 2 yil azobunachlar. Bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Rossiya texnologiya deydi. O'zilgan. Sizda uni Rossiya mana azobunachlar. Kimga ma'qul bo'lsa kelasizlar mana shu mana Buxoro shahri, Buxoro viloyati Galavsiyo shahrining markazi Aslanoy yo'l yoqasida. Bu pritsep ham sotuvgami aka? Sotuvgan. Bu pritsep. Bu pritsep Rossiyadan keltirilgan bu ham. Aha. Mana bu xo'sh. Bulamiz istok deydi uning nomini. Mana. Firmasining nomi. Ikkita moslik. İki moslik. İki moslik hazır. Noqlay joyga turdi, ichini tanishtirib o'tardim. Aha. Bu 3 litr qilingan, tayyor, zavodskoy narsa. Xo'sh, o'tib et qilingan. Narxi 31 million so'm. Narxi 31 million, ha? Ha, kelishtirib beradi. Yana kelishtiriladi. Bu kredit bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Kredit bo'ladi, ha? Kredit bo'lagan zobunachi kimga ma'qul bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga telefon qilasizlar zobunachilar, mana. Aka bu ana bu kasilkamiz aka bu benzinlikmi yo salarkalikmi? Benzinlik. Bu benzinlik ha bu. Ikkinchi o'tiradigan moslamasi. Aha. Benzin motorligi bu. Xo'sh. Bu ham xuddi o'sha bunoqasi nechi buni eni? Buni eni 120. Ha, hammasi bir xil maki. Bir xil faqat motorga. Bir xil motoriga, o't kuchisiga farq qiladi. Aka buni ham ruli buni o'ynaydimi, borib keladimi? Yo'q. Ruli. Bu ham o'sha differentialni o'zi qaytib. Aha. Qo'yib beradi. Aha. Kuniga 3 gektar, 4 gektar o'tiradi bu beda. Kuniga bedani o'rishi 3 gektar, 4 gektar deyaptilar. Uzda sinash bu yaxshi ekanda. Aha. Buraqangi va tishlari bor, mana shu tishlar. Jaglar. Bu jaglar o't nimani beradi? Har tashaydi. A bu texnikamiz nech pul? Bu texnikamiz o'sha yana o'sha Vema motoblok. Vema motoblok. Yilgalargacha bor. Aha. Sertifikati hammasi 1 yil garantiya qilib beramiz o'sha. Sifatli mahsulotlarimiz bo'ladi. Xo'sh. Bu aerobus mana. Aerobus. Bu Vema'ni ham 2 xil bor. Aha. Ko'rsatib o'tmoqchi edim. Ha, yuring buni bu yog'ini shunday olib ko'rsataydik. Bu ham bu Asiya Vema. Ana bu Asiya Star. Asiya Star, Germaniya texnologiyasi. Texnologiya Germaniya. Xo'sh. Buni puli necha bo'ladi? 10 million. 10 million, 10 million 300 ga. 10 million 300 ga 10 million. Xo'sh. Blok tushiriga. Ana bu endi bu mana bu Zubur motoblogimiz Turkiyadan keltirilgan. Bu Turkiyadan keltirilgan bu. Keltirilgan. Sizlarni zakaz bilan keltirilgan. Aha. Xo'sh, mana trellari bor. Aha. Ana o'ziga adelni krella bu. Krellari bor. Yana bu zashniklar deydi-da, rimen. Aha. Rimen zashniklari. Bu Turkiyada ishlab chiqarilganmi aka? Turkiya, zavod. Turkiya. Turkiyada ishlab chiqarilgan. Frezalari bu, kompleks. Frezalar, mana nimalari bu? Zashniklari bu. Zashniklari bu. Ana bu ruchkalari ham boshqa materiallarga nisbatan nimasi qalinroq. Aha. Stenasi qalinroq. Materiallari maqbul. Birovga aytganda качествалик. Качествени ўша оригинал матрас. Оригинал. Хўш, буни неч пули, неч пул ака? Пули комплект дега кўп нарсаси бор, 18 миллион деб баҳо берди. Комплект дега нималари бор? Ана
taçkası var mesela. Taçkası? Prinsipi var. Işte, teleskası. Aha, aha. Şimdi bunu kompleyge frezası var. Yani bu kartoşa kapatildiydi. Haa, kartoşa kodadık yani bu. Plugu var, plugu ne? İki kıl plugu var. Plugu yani iki kıldın. Bir talik plugu var, aylanma plugu iki talik var. Aha. Şimdi cüya tortadık yani var, iki kıl cüya tortadık yani var. İki talik cüya tortadık yani var, bir talik cüya tortadık yani var. Şıkılıp, yedi, sekiz kıl numaları var, nasatkaları var. Xo'sh, narxini 18 million dedingizmi? 18 million so'm. 18. Teleshkasi ham ichiga. Teleshkasi ham ichida komplekt 18 million so'm. Yana kelishiladi, savdosi bor. Teleshkasini ham o'zi ko'rsatib o'tamiz. Aha, teleshkasini ham o'zi ko'rsatamiz, magazinni ichkarisidan. Mana bu Everest motoblogimiz. Bu mini motoblog aka, bu Everestmi bu? Ha. Shu xo'jalikka. Bu o'zingiz uchun odamni o'ziga bu xonadonga ishlaydigan ekan da bu chap uradigan bo'lsa bu menga yer ag'darsa bo'ladi. Yer ag'darsa bo'ladi debdi-da. Ichini qovlasa bo'ladi. Ha. Jetor jelan ichida abrovat ketsa bo'ladi. Menga pulukcha qo'ysa bo'ladi bunda ham. Ha. Yo'q. Prinsipcha to'qsa bo'ladi. Albu xonadonga bir kishilik xonadonga mo'ljallangan texnikamiz. 3 setok 4 setok nimani agrodni shu eblaydi-da og'darishni. Pulligini ham hammasi. Puli necha pul aka buni? Buni puli 5 million so'm deb baho qilamiz, yana kelishtirib beramiz. 5 million deyilib, yana kelishiladi. Agar yoqilg'isi benzin, otkichisini eshita. Yana 7 otkichi. Mana 7 otkichi. Xo'sh, bu katta kamamizchi. Bu kamamiz o'sha rossiyskiy motoblog. Rossiyskiy motoblog, aha. Kama. Bu sertifikatlik motoblogdan biri. Aha. Motoblogimiz Rossiyada ishlab chiqarilgan. Mana bu ko'pchilik motoblog olishga adashmaslik kerak. Mana buni instruksiyasini polni aytib o'taman. Mana baquvvat ana ramalari, yana purjinkasini, boshqa hammasi original narsa. Original narsa. Sertifikatlik ana beri birkalari bo'lgan ana. Sertifikatlik narsa bu. Yani bu ko'pchilik olishga adashmasin. Bozg'ichisi aytib o'tishim kerak. Mana bu yerga filtr deydi, bozuq filtri. Sertifikatlik bo'lsa original bo'ladi, tozalash ham oson. I motor stuk berishiga mana shu birinchi navbatga mana shu sababchi bo'ladi. Sababi machalka bo'lsa, to'lib qoladi tezroq changi, shu havo o'tmay qolsa motor stuk beradi. Mana shuni aytmoqchi edim. Знаш, мач бу пружинлиги исмлиги яхши эканда фильтрни, а? Яхши. Хўш. Буда ана бу орқа нималари ҳам бор. Комплектлари? Комплектларига уни жуя тортадигани билан фрезаси бўлади комплектга. Аҳа. Ки мана бу кўпчилик яна бир нимаси, ана бу қозиқлари ҳам нима, қалин чиқарилган. Аҳа. Кин мана бу покрышкалари ҳам, балонлари ҳам тишлари, протекторлари балан-балан. Aha. Bo'ladi. Kamaniki. Aha. Keyin mana bu narsa diskalari ham stenasi ham qalin bo'ladi. Diskalarini. Original kama bo'lsa, mana shuni bilish kerak-da. Xo'sh, buni otkichi nechta aka? Buni otkichi 10 otkichli. 10 otkichi? Salarka motor. Salarka motor narx necha pul? Narxi 11 million so'm. Narxi 11 million so'm kelishiladi. Kelishtirib beramiz. Aha. Xo'sh, ichkariga ham bormi texnika yana? Bu jodoni ko'rsin qani nech buni narx navosi nech pul nima ishlab chiqaradi bu? Bu narx navosi yana bir qaytib aytaman, aytib aytaman. Mana bu setkalari bor, 5. Mana bu setkalari meva, sabzavot, yashaga. Bu temirmi aka? Temir. Aha. Katta-katta setka deydi. Bu samon ishlatishga ishlatiladigan setkamiz ana. Bu qayerga qo'yiladi? Ichiga o'rnatib qo'yiladi, undan ichiga o'zini kanalchasi bor, shuni qo'yiladi. Mana bu setkamiz ikkinchi. Mana bu donli mahsulotlarga, ya'ni o'sha donak, g'olin, shunga o'xshagan nimalarni yarma qiladi. Ha. Mana bu setkam razmerda. Aka, shu siz. Yaxshi. Aka, bu qayerda taqlaydi aka? Mana bu setkamiz bor. Bu bug'doy, makkani yarma qiladigan setkasi. Bu bug'doy yarma. Mana shuna razmeri mana shunaqa mana. Mana. Xo'sh, buni puli necha pul aka? Puli 3.5 million. 3.5 million kelishtiriladi. Xo'sh, roxli ham bor aka, roxli necha pul? Roxli masalan, 3.5 million.
Ha ha, özleriniz gəmə. Asat o gəyəm getir, bir əslə. Talab şu şəkər. Bu, bunu mə? Bu, spesialini şu, bir tək hər çəkdə reklam akıllı etmək üçün var. Aha. Bu hər çəkdəmiz, bor, 380 volt işləyədi gəni bor, 220 volt işləyədi gəni bor. Aha. Bunu, abiyonlu işə, su seçişliması deyidi, 200 barlik. Bunu 4 tane asatkası yan bor. 2 tane pistolet bor. Şey, 2 tane pistolet biledi. Kaltası, sepadı. Uzunlu, sepadı yan. Aha. Şlankası 15 metre şlankası biledi. Şlankası 15 metre. 7 metreler yan bor. Aha. Pulu ne pul mu ne? Pulu 3 milyon 200 bin sömürlüğü bu. 220 volt geçleydi. 3 milyon 200 bin sömürlüğü bu. 220 volt geçleydi. 380 volt geçleydi yani bu. 3 milyon 300 bin sömürlüğü. Aha. 3 milyon kaçırız? 600 bin. 3 milyon 600 bin istiyorum. 380 voltlığı. Bana kim gel makul bese ekrandaki telefon, numarlığa telefon klasla. Bana bir iki doğru sepeti gelin. Aha, bu doğru sepeti gelin, hem köşesin. Bu, sudura bir adı gelin, ne haka bu? Bu, kör kıldıraklık. Sudura bir adı gelin. Bu kör kıldıraklık. Abiyom, başakın abiyom 100 litre. 100 litre, aha. Şlankası 300 metre böyledi. Aha. Bir abi, gazetaki bu, doğru sepeti geldi. Regla okta kılıp, sepeti geldi. Motoru, benzin motor. Aha. Bunu bogladı, şey... Darakladı. Katar orası gelmiş, işletmese gerek mi? Tepliselak. Tepliselak, işleydi. Narkı ne çıkıyor bunu abi? Bunun narkı 5 milyon 500 bin. 5 milyon 500 bin için yine gelişledi. Şuraya. Savdosu bor. Bor. Hoş. Aziz obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar ekrandagi. Abdusalom akamiz bilan bog'lanasizlar. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Manzilni Galavsiyo shahri markazi. Ekrandagi telefon nomerlarga telefon qilasizlar, aziz obunachilar.